Ushbu qo'shig'im Annajonim xotirasiga aytiladi. Hamma yaqinlarim uchun. Marhamat. Mehrga to'la ko'zlari bor edi Annajonim, yaxshi inson bo'l deb koyigan Annajonim, yaqinlaringiz nomidan kuylayman siz uchun bugun ikkinchi uyingiz jannat bo'lsin Annam. Qilib olay koshona Annajonim qabringiz, ko'rib havas qildik Annajonim sabringiz, biz uchun ochiq bo'lsin hamisha ostonangiz. Asrayman Annajonim mushtiparim qizingiz. Joni jahonim xolalarim, annamdan qolgan yodgorligim, boshimda ko'taray omonatingiz, obod bo'lsin doim oxiratingiz. Joni jahonim xolalarim, annamdan qolgan yodgorligim, boshimda ko'taray omonatingiz, obod bo'lsin doim oxiratingiz. Mushtoq ko'zingizga termolish endi armon, qayerdan topay endi dardimga bu darmon. Sizsiz ko'nikishim munchalar bo'ldi yomon, qalbimni dosidan yorildi bu osmon. Aytilmay qolgan gaplarimiz qolib ketdi, gul ko'tarib turibmiz bugun qabringizda. Bizdan rozi bo'ling, shu yetarli bizga, sizdek xotiramiz bordir qalbimizda. Joni jahonim xolalarim, annamdan qolgan yodgorligim, boshimda ko'taray omonatingiz, obod bo'lsin doim oxiratingiz. Joni jahonim xolalarim, annamdan qolgan yodgorligim, boshimda ko'taray omonatingiz, obod bo'lsin doim oxiratingiz.